Bolalar, sizlar bilan Zayrax Bulldrop. Bolalar, bugun sizlar bilan biz yangi promokod olganmiz. Hozir mana Telegram kanalim, bolalar, bu yangi ochdim. Xudo xohlasa, sizlar поддержка qilib o'tiraring. Yaxshi adminlar olaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalar, bo'lsa videoni boshlaymiz. 19 keysga promokod olib qo'yganman, bolalar. Sizlar bilan birgalikda topib keys qilamiz. Xudo xohlasa. Layklarni bosib, поддержка qilib turinglar, jigarlarim. 19 keys qilamiz. YouTube'ga qaradim. Kecha videomda bir kishi yozib qo'ygan. Aka, mana shu keysga olganman, bolalar. Yovvoyi bodring keysiga. Aka, 19lik sokin ustozmi shu keysdan oching deb degan, bolalar. Ochamiz, balansimiz yetsa, aytgan keyslarni ochib ketaveraman. Normalni bersa bo'ldi, bolalar, men bulardan beraversa ham xursand bo'lardim. Qani, bismillahir rohmanir rohim, bolalar, ketdi. Like bosishdan chiqmasin, jigarlarim, 19 keysga nima tushar ekan bizga? Davay. 19 ga 16. 19 ga 16 tushdi, bolalar. Open case qilamiz, 16 ni ko'tarishga harakat qilamiz. Qani bizga nimalar ocha olamiz? Internet yaxshi ishlamayapti, Wi-Fi zo'rida, bolalar, shuning uchun sal astaroq ishlayapti. 16 ga qanaqa case bor bizada? 16 ga men sokin ustoz ochmoqchi edim, bolalar. Obuna to'g'rimi? 16 bo'lib qoldi, balansim yetmaydi. Shu bular bolalar hech qaysi yaxshi bermaydi, shuning uchun ularni ochmayman. Pastroq tushamiz. 15lik Tyler Durden degan keysdan ochamiz. Xudo xohlasa yaxshiroq berib yuborsa zo'r bo'lardi. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Tyler Bulldrop normal beringlar, iltimos, go. P90. P90 19 ekan. Malades, bola, 19.97. Bizlarda 20 balans, 21 balans qildik. Bo'ldi, jigarimiz aytgan keyin sokin ustozlik ochamiz, bolalar. Mana obunachimiz, bir kishi obunachimiz yozib qoldiribdi ekan. Sokin ustoz oching jigar deb degan. Bolalar obuna bo'lgan ekan. Ko'ramiz endi jigarimiz aytgan keys yaxshi beradimi yoki yo'q, bolalar. Jigarimiz aytgan keys ochamiz. Keyingi videomizga qanaqa keys ochishimizni yozib qoldiringlar, bolalar, shu keysni ochaman. Ketdi bo'lmasam, shu keysdan bittalik. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshisini berib yuborsa xursand bo'lardim. Grafit 21. Yaxshi, bolalar. Plus 24 balans. Jigar plus berdi, siz aytgan keysingiz, siz ko'rayotgan bo'lsangiz 24 balans ko'taramiz endi biz, bolalar. Pastroqqa tushamiz. Qani bizni pastroqdan boshlab kelamiz. 17lik bronzali bu qadam ochsammikan? Pastroqqa tushamiz. Qani teparoqqa chiqib ketamiz. Pastroqdan bu keyslar yaxshi bermaydi, shuning uchun bu keyslardan otmayman. Bu yo'ram bronza bu qadam otsammikan? Sal teparoqqa chiqaylikchi, bolalar, qanaqa keyslar bor ekan bizada. 29lik moviy yetmaydi, 19lik Mr. Beast. Mr. Beast yediradi. Teparoqqa chiqib ketaveramiz. Arena 24 bor bizlarda. Bu yerlar yaxshi bermaydi. Bu yo'ram nubga yetmaygan, bir yetmayapti-da, bolalar. Nub otardim bo'lmasam. 24 ga tovuq otib ko'raymi, nima deysizlar? Tovuq otamiz, bolalar. 24 balansga 24 tovuq kesidan uchirib ko'ramiz. Bizga yaxshi bersa kerak, menimcha, jigarlarim. 254 11 Qani ketdi, bolalar, bismillahir rohmanir rohim. Minus bersa minus, plyus bersa plyus. Bizga plyus beradi degan umidlarda ochayapman buni degandim. 14% ekanda buni tushishi. Nas. 14,89 balansim qoldi. Pastroq tushib olaylik o'zi. Botqoq bular hammasi yediradida. Ochgim kelmayapti bularni. 14likda, короче, biz hozir bitta zo'r narsa qilib ko'ramiz. Upgrade qilib ko'raymi? Upgrade. 14likda 17 daqiqa bronzali buqa ochib yuboraman bolalar. Stavka, balans, summa 14, upgrade qo'shish. Bu yerdan o'zimizga keraklisini tanlay olamiz. Yana yuklash. Yo, ja unaqasi kerak emas bizga. 17 ni boshlanishi bo'lsa bo'ldi. 17.04 mana shu ham bo'ladi bizga. Qani bismillahirrohmanirrohim. Plyus ber. Plyus. Ba'zilar plyus beryapti-da, ba'zilar bergisi ham kelmayapti-da, даже. Bronzali buqadan ochaman bolalar. Plyus bersa plyus, minus bersa minus bo'ladi. Videoni to'xtatamiz minus bo'lsa. Давайте bitta yaxshirog'idan bersa yaxshi bo'lardi menga. Bronzali buqa qattasan mana. Bolalar, iltimos, layklarni bosinglar jigarlarim. Sizlar uchun pingiz qilyapman. Qani davay, iltimos, buldurib menga, iltimos, mana shundan zo'rini ber. Iltimos, bronza buqadan ochaman. Qani davay. Stiker 8 voy dani o'tsa bo'lmaydimi? Mana bu so'yikkilarga. So'yikkiga o'tganda edi. 9lik keys bor-u bitta shu yerda. Shu 9lik keysdan otib yuboraman bolalar. 9lik keys qattasan, qattasan. Scam, Sigma. Scam ochib yuboramiz 9lik. Ketdi bolalar bizga hozir men bulardan tushib qolsammi, 30likdanmi, men bulardan tushib qolsa, vay vayak, vay vayak. Bu kiraman. 7. Короче, bolalar bizga plyus bermadi, balans ko'tara olmaymiz. Hammaga xayr, sizlar bilan Zyrex bo'ldirib, bolalar, keyingi videomizga qaysi keyslar ochishimizni yozib qoldiringlar, sizlar aytgan keysni ochamiz bolalar. Hammaga xayr.